Jahongir Fozilxonov mashhur qo'shiqlardan birining yaralish tarixi haqida aytib berdi. Bojalar guruhi a'zosi, xonanda Jahongir Fozilxonov qo'shiqlardan birini yaralish tarix haqidagi qiziqarli ma'lumotni oshkor qildi. Xonandadan o'z qo'shiqlaridan eng yoqtirgani va uning yaralish tarix haqida so'ralganida u quyidagicha javob berdi. Ko'p yoqadigani qora choy ko'proq yoqadi. Bu qo'shiqni yaralishi va yaralish sabablari ham boshqacha bo'lgan. Bu qo'shiqni ko'pchilik u deydi, bu deydi-ku, lekin uni tushimda yozganman. Tushimda shu qo'shiq qayerdaligini bilmayman. To'ydami, bir mahallada shu qo'shiq yangrayvergan. Kim aytayotganini bilmayman, lekin xuddi shu qo'shiq yangrayvergan. Keyin uyg'onib ketib, diktofonga shu so'zlarni yozib olganman va yana yotib uxlaganman. Qo'shiq so'zlarini tushimda aniq-tiniq eshitganman. Oradan 2-3 oy o'tgach, yangi qo'shiq qilamiz deb o'tirganimizda kallaga hech narsa kelmagan. Shunda bastakor Rustam Tolashev Qarachi, bironta yozib qo'ygan narsalaring bordir deb so'rab qoldi. Keyin diktofonni tiklab o'tirsam, o'sha qo'shiq chiqib qolgan. Shunda esimga tushib qolgan tushda eshitgan qo'shig'im. Ana shunisi zo'r ekan deb Qorachoy qo'shig'ini yozganmiz deydi xonanda Jahongir Fozilxonov.